Manda. Juda Nayzon. g'alati ekan-a. Boshini kattaligini qara. Birinchi o'yinni boshlaymiz. Qizil chiroq, yashil chiroq o'ynaymiz. Yashil chiroq degan so'zni eshitganda oldinga yurish mumkin bo'ladi. Qizil chiroq deganda toshmatlik. Harakat sezilsa, o'sha o'yinchi o'yindan chiqadi. Qizil chiroq, yashil chiroq. Kichkinaligimizda shu o'yinni o'ynardik. Yana qaytaraman. U shunaqa dedi. Kegaro o'ynab ko'ramiz. Rostdanmi? Men sendan o'tib ketaman. Agar harakat sezilsa, million bu. Kelishdingmi? Jin ursin. Kelishdik. Kimda kim 5 daqiqa ichida qo'lga tushmay chiziqdan o'tib olsa, shu raunddan o'tgan bo'ladi. Endi o'yinni boshlaymiz. Tentak qo'lga tushdi. O'q ovozi. Siz uni eshitdingizmi? Sen o'yindan chiqding. Hazil qilishni bas qilsang-chi.